Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuniga yakshanmiz, 8 sentyabr 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan oldida akalar, yangi partiya akalar, svejiy joydan akalar, mana soat millarimiz akalar, mana 22:07 akalar, kech bo'lmasdan akalar, mana kech bo'lganiga qaramasdan akalar qo'ylarimizdan svejiy joydan kelib tushayotgan jarayondan akalar sizlarga chiroyli qilib syomka qilib beramiz akalar. Qanaqalari keldi birgalikda ko'ramiz. Videomizni bir donadan like bosib bizni qo'llab-quvvatlab akalar. Fikrlaring bo'lsa kommentariya yozib qoldirib turasizlar. Mana to'g'rasida. Necha bosh keldi? Jami 74 ta. 74 ta. 20 ta qo'chqor, 54 ta soliq bor. 54 bosh soliq ekan. Shu bo'lgan soliqlangan. Bittadan ikkitadan tuqqan xitoy soliqlangan. Bittadan ikkitadan. Mana Pokistondan kelyapti. Soliqlar kiryapti. Metrovoy soliqlar. Zulliklar ahamiyat beringlar, aka. O, ketdi. To'sib beramiz endi. Hurmatli obunachilar, mana sog'lom tushib oldik. Bizga soliqlar bir ko'ringchi. Obunachilaringizga yoqaveradimi? Soliqlar. Qo'chqor yo'shang. Endi bittadan tuqqan soliqlar. Mayli. Qo'ylag'ay. Yadolarga. Kallalarini ham ko'rsatdim. Bu. Kallalar. Sizlar like bosib turasizlarga soliqlarga. Eng tozasini veliganini olib boqaman deganlar. Boyni qo'y. Bundan bag'iyaga Tojikiston partiya qo'ylarimiz kelishni boshladi. Tojikistondan kelaman, to'g'ri kelyapti. Bundan bag'i buni Qo'chqoridan so'raganlarga, Toliqidan so'raganlarga bemalol kelaverasizlar. Ana tashlamang. Qanaq katta, uni sarg'lar qarang endi. Edilbay arashonlar choyini ichib edion sarg'lar ekan. Sarg'lar. Sifati nima deyapti akalar, sarg'lar. Qorong'ida yana nima bo'ldi? Yaxshi ko'rinmayapti aka. Ertalab kunduz aka sizlarga buni chiroyli qilib obzorini qilib beramiz aka. Bizni kutib qolinglar aka. Hop, ichkariga bitta qamaman ko'rsatib beraman. Yaxshiroq suratda ham ko'rsatib beraman ichkarida. Prosta ko'pchilik akalarimiz svejiy joydan kelib tushgan jarayonlarni syomka qilinglar degan akalarimiz bo'lyapti. Ularga talablarga binoan kelaman kelib tushganini ham sizlarga chiroyli qilib syomka qilib beramiz. 20 ta qo'chqor qo'zi bor endi. 20 ta qo'chqor qo'zi bor. Buni ikkita olib ko'rsatamiz. 54 ta soliq. Soliqlarni ko'rsating bizga. Asosiy soliq bizga. Bir qochgan qochmagani ham bormi ichida? Uka bir oy bo'lib qo'chqor qo'shganiga nechi foizi qochgan bu qo'yni bilmaymiz. Buni cho'p qo'yni ichidan tanlab saylab oldi. Bu qo'yni ichidan tanlab oldim. Cho'p qo'yni ichidan tanlab olib keldim. Bir otar qo'yni ichidan endi tanlab saralab oldim. Buni ichida past qo'y, qari qo'y, besifat qo'y yo'q. Hammasi bir tek. Soliqlarni pashti bir xillagina hammasi 85 plus mi deymana soliqlar bo'yi. Bu 90 pluslilar ham bor. 90 pluslilar ham bor ekan, aka. Endi ertaga kelib bo'ylarni o'lchab, narxlaridan chiqarib beramiz, lekin qiziqqanlar bo'lsa Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning oldiga kelib, ustiga kelib, aka, so'rasini qilib olib ketishlar ham mumkin, aka. Haqiqatan kelib Tojikiston Farg'ona olgan sizlar kelib bulardan tashqari ham ichkarida qo'ylar serob ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Soliq so'raganlar, soliq edilib arashanlardan ham bor ekan, qo'chqor so'raganlar, qo'chqorlardan ham bor ekan. Kelaverasizlar jamsonni hozir batta jamson nechta? Batta 74. 74 bo'lsa ekan, aka. Qo'ralar bilan jamsonni 2 ta 4 ta bo'lib qoladi. Kelaverasizlar mana. Kelaverasizlar mana, bari har qisi bor. Bu yo'zatdi mana. Ko'rinyaptimi? Undan keyincha ko'rsatib qo'yamiz obunachilarga. Kelaverasizlar, aka.